$100 solim. Keldi yuqoriga Xolbek polvon. Omadlarini bersin, Xolbek polvon yuqoriga keldi. Chiroyli keldi qana. 1 may O'rol aka Kenjayevdan 500 ming so'm solim. Rahmatli Alijon aka o'g'illari Tursunqul aka 150 ming so'm, rahmat barcha solim bergan insonlarga. Pastki marramiz Jayhun polvon. Sirdaryolik Tohir Hoji akamiz o'g'illari omadlarini bersin, Somonvoldan Faxriddin rais akamizning mashhur Shiram nomodlariga. Jayhun polvon, Somonvol. Faxriddin rais aka Qulotovning mashhur Shiram nomodlariga nima solib chiqadi, ko'ramiz. Uchardi. Qani, Jayhun polvon, ayt. Kaftimda sut ichardi. Haqiqatanmi? Yonini o'psam, tiz cho'kib. To'y sohiblari Rasulxon Hojibovizdan to'y Jayhun polvonga. Toy 200 ming so'm. Jayhun polvon Zominvoldan Faxriddin Qulatov, Faxriddin Raisovimizning omadlar bersin Shiram nomlariga. Toy 200 Jayhunga, o'sha chek bilan olasizlar. Ana Xolbek polvoni, Sulton Yo'lyoshing nabirasi. G'ayrat polvon ukalari Rustam akamasining o'g'illari, qani Xolbek polvonga nima solim? Gilam 100 ming so'mni solib chiqdi. Otni aytmadik, otni. Begoboddan Abduqahhor.